Assalomu alaykum hammaga o'zbek zabon yurtdoshlar, sizlar bilan men Davron. Hozir ayni vaqtda juda bir sovuq mamlakatga yetib keldim, chunki bilasizlar, Dubayda yashayman. Dubay doimiy issiq mamlakat, shuning uchun haligi yangi yil nima bilan mashhur? Masalan, yangi yil nima olib keladi? Ko'pchiligingiz aytishingiz mumkin hozir kola yoki olive salati, lekin aynan shunaqa qor bo'lmasa, sovuq havo bo'lmasa, yangi yil hissi berilmaydi, ya'ni kirib kelmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun menda bitta zo'r imkoniyat bor, bitta do'stim bor, ukam bor, yaqinim bor, sizlar ham hammanglar yaxshi tanisizlar, bu Shaha Dolimov. U bilan ko'rishish uchun mana hozir sovuq mamlakatga yetib keldim, bu Oslo. Shunaqangi sovuq mamlakatligidan xonani ichida ham mana sovqotib, hozir juda ham issiq kiyim kiyib olganman, lekin baribir sovqotyapman. Aytib o'tishim kerak, ob-havo darajasi hozir minus 7 ni ko'rsatyapti. Minus 7 degani bu, bilaman, ko'pchiliklarga uncha anaqa o'ylanib turibsizlar, hozir ko'pchiliklar tushunmayapsizlar. Minus 7 ekan, ko'pchiliklar bilaman, Rossiyadan ko'rsatadiganlar bo'lsa, minus 7 havo unaqa sovuq emas deb o'ylashinglar mumkin, to'g'ri. Men o'zim Rigada yashagan paytimda ob-havo darajasi 25, minus 25, 30 darajaga chiqardi, lekin chidab yurardik bemalol. Osloda ham birinchi marta emasman, bir marta kelganimda juda ham sovuq ahvolda kelganman. Lekin aynan Dubayda doimiy yashagan inson uchun, masalan, issiq havoga doim o'rganib qolgan bo'lsangiz, bu siz uchun juda ham qiyin bo'ladi. Men shuni hozir inobatga olgan holatda issiq kiyimlarimni o'zim bilan olib oldim. Hozir ko'rsataman kiyimlarni, qanaqa kiyim olganimni. Ustimda bitta kiyim. Uning ustidan buni kiyaman. Xo'p, buni kiygandan keyin bu va albatta to'p sovuqlik qiladi. Qalpoq. Mana shapkani ham kiyib oldim. Hozir ko'rinish menimcha yomon emas. Osloga bo'laveradi. Bu yerda shahar ham shunday qilib yuradi. Menimcha kiyib, shapkalar kiyib yomon emas. Shu yerdagi tizilni bosmasam bo'ldi. Ha, aytgancha bitta narsani sizlarga ko'rsataman, juda ham hayron qolasizlar. Doim aytaman, men hayotimda 27-chi raqam juda ham ko'p uchraydi. Aynan bugungi xonamni ko'rsataman sizlarga, xonani raqamini qaranglar. 11 27. 11 27-chi raqam, ya'ni 27 soni. Bu safar Instagramimni ham itisil 27 deb qo'ydim. Balki shu yordam berar, ya'ni omadli raqam yordam berib, hech kim blok qilmas, ya'ni spam tashlamas, boshqa yomonliklar qilmas men uchun. Qaytamiz xonaga. Shahar ko'rinishi. Hamma yo'q, qor. Aynan kamerani tashqariga chiqarib turib, o'zim qo'rqib ketyapman, chunki juda ham pastlik, kamera tushib ketsa pishta hamma narsa tugadi degani. Shahar ko'rinishi. Bechora shahar shu yillarda sovuqlarda qolib, ishlab, o'qib yurar ekan. Ozgina qiyin bo'lar ekan menimcha. Qanaqadir qush ketyapti. Tezroq oynani yopmasam xonam sovib ketadi, keyin isitishim juda ham qiyin bo'lib qoladi menimcha. Ozgina ko'chaga chiqqanimni, ya'ni derazani ochib qaraganimda shunchalik sovqatdi. Hozir o'ylaganim shu nima? Ko'chada hozir qanaqa qilib aylanamiz shahar bilan? Juda ham qiyin bo'ladi bizga. Ajoyib qilib qo'yishdi. Kameraga foydasi bor shunaqa setlarda. Kameraga gapirganda yuzingizga tushib turish kerak. Buda xonati yo'q. Mana xonam doimgidek, shu yotoq joyim. Bu yerda mehmon kelib o'tirsa bemalol o'tirib yotib qolsa ham bo'ladi. Bu yerda choy-poy ichib, choyxo'rlik qilib choylashishimiz mumkin. Menga alohida kreslo berishgan, lekin balki shun bilan shuni ishlatishim kerakdir. Bu yerda meni kameram turibdi. Zaryadkalar, u piyola pastga qolib ketibdi. Piyolani bir yerga qo'yamiz. Norvegiya kanallarini ko'rmasdan shahar bilan ko'chalardan, shuning uchun hop. Ko'k choy. Ko'k choy Twinings kompaniyasiniki, juda ham yaxshi. Mana bu yerda Rich and Balanced Angliya choyi ham bor ekan. Demak, xursandman. Radisson, senga 5 baho. Ko'rib turganingizdek, ancha ozib qoldim desam ham bo'ladi. Yuzim ko'rindi mana endi. Xo'p, demak, shaharga chiqamiz. Shaharga chiqib ketaman, hozir kiyingan holatda shaharga yo'l olamiz. Qani ketdik. Bu yerda eng zo'r narsa hozir guvoh bo'lishimiz mumkin bo'lgan narsa bu
Christmas tree, ya'ni yangi yil archasi. Yangi yil archasini bezatib hozir berdi. Juda ham chiroyli. Hey. Welcome to my vlog. O'yinchoqlar. Dahshat. Bizda soat endi 2 bo'ldi, qarang. Hostelda soat 2 bo'ldi, bir shom tushib qolganga o'xshaydi. Aynan qish kunlarida mana ko'rib turibsizlar. Kunduzgi vaqt 2 shunaqa ko'rinish. 2 soatdan keyin qorong'u tushadi. Va butun boshlik qorong'ulik ertalabki soat 9 gacha davom etadi. Bu juda ham kam vaqt hisoblanadi. Men esa bir kun vaqtim bor. Shuning uchun shaharli ishdan chiqishini kutmasdan uning ishxonasiga hozir borib, unga surpriz qilmoqchiman. Qani ketdik. Bu yerda o'zimcha metrodan bilet olmaganman, keyin vaqt kelganimda shahar o'zi to'lab olganingda. I'm not sure that's familiar here. All right. Thank you so much. That's the store. Source, right? Yeah, thank you. Magazine, I'm just vlogging. Welcome to Norway. It's fucking easy. That's how it is. Yeah. But it's fucking cold as well. Yeah, that's true. I'm coming from like 25, plus 25. So oh, it's fuck. It's like 50 oh degrees. Yes, man. Nice doggy. Hey, doggy. What's up? Hello. What's up? What's your name, bro? Jimmy, nice to meet you. Likewise. Yeah. Thank you. Yes. That's my ticket, right? Hashtag. Yes. Okay. O'tgan safar shahar menga ma'lumot berdi, bu yerda karta olsanglar, metroga tushsanglar yoki boshqa narsaga, masalan, qanaqadir transportdan foydalanmoqchi bo'lsanglar, bu yerda kartaning nomi hashtag ustida hashtagi ham bor. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak, hashtag #teasel deb yozib Instagramga yozsanglar, Instagram sahifam chiqadi. Hello to BI University. People in Norway so friendly, like they're helping me in every step. Right. Night. Yeah, the next subway that comes, the next train. We are here, right? No. We are in a store. Yeah, so follow the blue line and go there. Nidalen. Alright. Nidalen, okay. From Nidalen, it's right? Get off the train. Okay. Yeah. Thank you so much. Take care. Holy crap! Juda sovuq. Voy bechora shahar. Shu Starbucks ishlash kerak. O'tgan safar shu yerda ishlayman degan edi. He's here? He's here or upstairs? He's not here right now, so he's upstairs or in home. So he's somewhere here? No, maybe. Maybe. Yeah, he's studying here, so maybe. All right, thanks so much. Shu atrofda bo'lishi mumkin dedi. Juda ham ajoyib bo'ldi, lekin aynan shahar qayerdaligini bilmayman, ishdaman degan edi. Qarab ko'ramiz bu yerlarni. Studentlar mana o'qib o'tiribdi. Men shaharni ko'rmayapman bu yerda. Katta o'qishdi. Qanday qilib topasam, topa olaman uni. Tasavvurimga ham sig'dira olmayapman hozir topa olishim. O'xshab ketar ekan. No, he's not here. Qayerdasan, Zulfiya? O'qishdan ham qidirib topish menimcha juda ham amr mahol. Shuning uchun hozir internetga ulanish kerak. Chet el raqamini qo'yib ko'ramiz. Boshqa ilojimiz ham yo'q. Eng qiziq ishlar. BA damisiz. Ya'ni o'qishining nomi bu BA. Hozir ha deb yozamiz. Voy. Hozir Instagram ko'rib o'tirgan edim, juda ham qanaqadir noqulay va
yoqimsiz xabar ko'rdim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, qiziqchi, shu millatga xizmat etgan inson Obid Asomov olamdan o'tib qoldilar. Shu insonga Alloh rahmat yog'gan bo'lsin birinchidan va hozirgina endi bu xabar yetib keldi menga. Vlog olayotgan joyimda Instagramda La ilaha illallah irajun deyiladi. Allohim oxiratni obod qilsin. Yaxshi inson deb o'ylayman, juda ham xalqqa mehnat tekkan. Bilmadim, kichkinaligimdan beri sezaman, kichkinaligimdan beri bor bu inson. Yani qandaydandir mana oramizda endi yo'q. Bir haftamikan oldin Instagramda shunaqa post qoldirgan. Yangi yil bayramlariga syomkalar olib yurgan bo'lgan. Ana hammamiz o'z g'animatmiz, shuning uchun bir-birimizni qadrimizga yetishimiz kerak menimcha. Joylarda jannatda bo'lsa yana bir bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shaxa qalis. Yaxshimi aka? Tinchmisiz? Sog'lar yaxshimi? Nima gaplar? Tinchman, qatladasiz endi. Sizga yaqin joy Germaniya keldim. Germaniyadaman. Yuraganasiz. Pul bo'lsa ham maz ekanda. Sovuqroq ekan o'zgina. Sizlarda qanaqa bilmadim. Yo, bizda issiq, yoz tushdi. Anaqa. 40 gradus issiq. Hazirlashyapsizmi? Hazirlashganmiz. Nasrlingiz yo'q? Choman. Nasrlingiz yo'q? Yo, nasrlingim bor, ne yo'q bo'ldi. Endi shunaqa ko'ring, yaxshi. Yo, nasrlingim. Hammas joydami? Hammas joyida. Bo'lishcha bo'lish nastreniz yo'qmi? Nastreniya bor, nimaga yo'q? Sizni nastreniz yo'q bo'lsa, bandamasku, to'g'rimi? Manga kirib turib, nastreniz yo'q deb yozasiz. Men sizni ishlar deganim yo'q. Tushundim, lekin hozir siz kirib turib, nastreniz yo'qmi deb so'rang. Men so'rab ham bo'lmaydimi, yo'qmi? Sura bu menim. Men nastreniya bor, ko'rib turibsiz-ku. Nima deb qilish kerak shunga hozir? Qo'rqganim yo'q, men hech qanaqa. Men prosta nastreniyam bor edi, men sizga aytdim. Nima, sizning nastreniyingiz bo'lmasa, menda ayb nima deb o'ylaysiz? Siz ahvolingizni so'radim, xolos shu unaqa javob. Tushunmayapman, kesa hozir, nima qilyapsiz? In life test bilan life to'g'risiz hozir. Nima u? Life turishi boshqa qilish niyatim yo'q, prosta sizni nima deydi, nastreniyingiz bo'lmasa manda ayman, aska to'g'rimi? Siz hozir kiryapsiz, nima nastreniyingiz yo'qmi deb sizga qo'yasiz. Uka, men sizga to'g'ri gapirdim, nastreniyingiz bormi yo'qmi so'radim, haligi unaqa ochiqcha narsa qilganim yo'q, to'g'rimi? O'zi anaqa nima deydi, ko'rib turibsiz ahvol oxirgi payt nimalar bo'layapti, odamlar kulishni boshladi, uka, nedorozumeniya deyapti. Yo, to'xta. Yo, aka, masalan, sizni Instagramingiz o'chib ketgan bo'lsa, menda emas, bari. Men hech narsa qilmadim, to'g'rimi? Endi mendan to'nkamiz, to'g'rimi? Nima? Sizni Instagram o'chib ketdingiz, to'g'rimi? Men Instagramim o'chib ketganligi haqida sizga umuman gapirganim ham yo'q, hozir, to'g'rimi? Yo, hozir siz aytasiz-ku, anaqa oxirgi. Kunda ko'p gapiryapsiz. O'zingizni o'zingiz kichkinasiz-ku, menda o'zi birinchi o'chib, to'g'rimi? Siz eskidan tanishmiz, nima buna qilyapsiz, xayrli bo'lmasin. Men telefon Yo'man kichkinaligimni bilaman. Nima hozir nima bunaqa? Men sizdan oddiy kayfiyatingizni so'rab qo'yganimmi hozir? Tushunmayapmanku siz to'g'risi. Sizning kayfiyatingizni so'rayman, kayfiyatingiz yo'qmi? Okay, kelaymi qo'yib. O'chiringman, nimaga nima qilasiz bunaqa odamlarni oldida nima qilib? Mana keling, bo'pti mana. Mana keling, o'rtog'iga kelaman degansiz, mana gaplashamiz, keling. Balat, balat, shuncha qo'shiq tonishda odam turibdi. Kabinet. Nima dedi, bizni odamlar ko'rinib bo'lish o'rniga yozilandi, hammani oldi, shu g'alati masala.